Assalomu alaykum do'stlar. Dunyoda har kuni, har soat va har daqiqa juda turli xil voqea va hodisalar sodir bo'ladiki, tabiiyki biz ularni hammasini ko'rishga ulgurmaymiz. Lekin aynan hozir men sizlarga siz ko'rishga ulgurmagan videoga tasvirga olishgan hayotiy voqealardan bir nechtasini namoyish etaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, lekin video boshlanishidan oldin like va podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'yishlikni unutmang. Yo'l belgilari hech qachon aldamaydi. Ko'rib turganingizdek, har doim tabiat o'zi uchun qasos olishga harakat qiladi. Kullash ketib xafa bo'lmanglar. Zato o'rib tushdim. Mana bu oyog'i siqilgan muzdekini o'rib sarbatiga nima deysizlar? Ayniqsa chirati shunaqa quduqqa yig'ilib tursa-ya. Taxilani ochib yubordimmi? Bemalol yo'l chetlaridan xarid qilishingiz mumkin. Mazasi gap. Qiz o'zining ijtimoiy sahifasiga video olaman deb mana qayqolga tushib qoldi. Keyingi safar itdan qochishga qaror qilganingizda ushbu videoni eslang. Mana haqiqatan ham ajoyib landshaft dizayneri bo'lish nimani anglatadi? Bu yangi uchuvchi qurilma konsepsiyasi. Agar sizda shunday apparat bo'lganda, birinchi bo'lib qayerga borgan bo'lardingiz? U buni qanday qilganini bilmadim-u, lekin uning ko'rish qobiliyatiga gap bo'lish mumkin emas. Ko'rinishidan ular ushbu sayohatdan haqiqiy zavq olishmoqda. Lekin shunga qaramay har bir ekstremal ishqiboz ham bu attraksionga chiqishga jur'at eta olmaydi. Siz ham bunday attraksionda sayr qilishni xohlarmidingiz? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. O'z ishining haqiqiy ustasi. Bu haydovchining qobiliyatiga qoyil qolmasdan boshqa iloji yo'q. $40 million baholangan neft platformasi afsuski ishining birinchi kunidayoq qulab tushdi. Lekin yaxshiyamki ishchilardan hech kim jabrlanmadi va hamma o'z vaqtida evakuatsiya qilindi. Samuraylar nihoyatda ajoyib, zamonaviy texnologiyalar ham shunday. Keling ularni birlashtirsak nima bo'lishini ko'rib chiqaylik. Ye. Üç. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu yigitning reaksiyasiga gap bo'lishi mumkin emas. To'g'rimi do'stlar? Basketbol ishqbozlari uchun savol. Nima deb o'ylaysiz? Bunday otish uchun qancha ball berishi mumkin? Yo bu mototsiklda katta muammo bor, yoki shaharga arvoq chavandoz kirib kelgan. Ushbu kompaniya yo'l sayohatidan aniq charchagan va shuning uchun osmonda sayr qilishga qaror qilishgan. Qarangki, bu yigit ishdan uyga g'ayrioddiy yo'l bilan boradi. Hurmatli do'stlar, kommentariyada albatta o'zingizni buyuk fikringizni yozib qoldirishni unutmang. Va agarda ozgina bo'lsa ham videoroligimiz yoqqan bo'lsa, unda like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang.